Tustov ismi Tustovmi? To'g'ri aytdimmi o'zi? Samarqandga chiqib ketayotgan dastavkalarimizni klientimiz shu donali aksessuarimizdan, ya'ni chaqiyimizdan 12 ta zakaz qildilar. Bu modelimizda qani rekord nechta bo'lar ekan? Esingizda bo'lsa, Samarqandga 120 kishilik chinni sotgan edik. O'sha rilizimizni ko'rib, samarqandliklar o'rtasida challenge bo'lib ketgan edi. Bu modelimizda qani nechta rekordni urar ekan? Narxini ham aytib o'taman. Donasi $25 dan plyus o'zingiz bilan ketadi deyiladi-yu, xuddi o'sha tarifga mos tushadigan ayni donali aksessuarimizni klientimiz yana bitta narsa olganlar, hozir uni ham ko'rsatib o'taman. Tustov ismi Tustovmi? To'g'ri aytdimmi o'zi? Klientimiz shu suvenirimizdan 2 dona zakaz qildilar. Buni tarelkalari olinadi, bemalol olib ishlataverasizlar. Shkolatnitsa qilsanglar bo'ladi, fantaziyalarga qarab ishlataverasizlar. Shunaqa neobechniy rakushkalarimizdan ham kelgan, bularga ribniy assortilar, sushilar, dengiz mahsulotlarini solib ishlataverasizlar. Zo'r narsa. Faqat ishlatish uchun emas, dekor sifatida foydalansanglar ham bo'ladi. Original posta sizlarga shunaqa kreativniy narsalarni taklif qilishda davom etadi. Bizani kuzatishda davom etinglar.